Diqqat qilib turasizlar, Oq uydan gapiramiz. Amerikadagi Oq uy emas, futbolga aloqasi yo'q. Uy reklamasiga kelganmiz. Jarkurganskiy Oq uy mahalla. Qaranglar, nima topib qo'ydim sizlarga. Ugulovga tushgan. 15 metrga 43,5 metr ekan. Yonida bog'chalari, ko'chalarning kengligini qarang. Bilasizlar, bu yerda serozniy odamlar yashaydi. Kiraverish qarang, zo'ra. Bo'tga buzib katesh qilsangiz ham bo'ladi. Bunaqasiga 3 ga bo'lib olsangiz, vahshiy zo'r bo'ladi. Tupik ko'cha ekan, bemalol mashina kiradi. Endi ichkarilarni ko'rsatamiz. Ichkarida 6 ta xonasi bor. Bismillah deb hovlidan kiramiz. Xo'sh, tekshinab qo'yishdi. Remont qilaman yoki buzaman desanglar, tayyor hovlidagi daraxtlarni kesib chiroyli qilib qo'yishgan. Xo'sh, kiraverishimizda chap qo'lda bitta zal bor ekan. Mehmonlar uchun joylashtirishgan buni. Xo'sh, ichkarilarni ko'radigan bo'lsak, bu yerga letniy kuxnya qilishgan, qilsanglar ham bo'ladi. Qaranglar, bu binomizni remont qilib yashasanglar ham bo'ladi. Buzib tashlab, 3 ta katesh tushirib sotsanglar ham bo'ladi bemalol. Juda ham zo'r, mustahkam qurilgan ekan, qurilishlari ham. O'sha paytda zamonasining eng zo'r qurilishi bo'lganda bemalol ayta olaman. Qarang. Bu joyni ko'pchilik yaxshi biladi, yaxshi ko'radi. Yashnobodda eng zo'r joylari